kimyoviy muvozanat oltmish to'qqizinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha oltmish yettinchi test ruscha to'plam bo'yicha sistemada boshlang'ich moddalarning konsentratsiyalari ikkimayar bo'lib ellik gradusda muvozanat qaror topishi uchun o'n besh sekund vaqt sarflansa shu reaksiyaning o'ttiz gradusdagi tezligini aniqlang mol taqsim litr minutda gamma ikkiga teng km birga teng hop a modda b modda bilan reaksiyaga kirishadi qaytar jarayon s modda d modda bilan hosil bo'ladi s modda va d modda hosil bo'ladi endi n a d m yozib olamiz bir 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 moddalarni yonidagi koeffitsientlari bir hammasiniki dastlabki konsentratsiyalar ikki malyar ikki maляr a va b moddalarniki boshlang'ich moddalarn dastlabki konsentratsiyasi deyapti endi o'n besh sekundan keyin muvozanat qaror topdi km bir qancha reaksiyaga kirishganini bilmaymiz chunki tezlik berilmagan noma'lum miqdorda reaksiyaga kirishadi bundan ham noma'lum miqdorda hosil bo'ladi bundan ham dastlab bular yo'q edi muvozanatda x qoldi bular ikki minus x ikki minus x, -x qoldi km bir bu degani mana bu C va d moddalarni konsentratsiyasi ko'paymasini a b ga bo'lishim kerak km uchun C ko'paytirilgan d bo'lingan a ko'paytirilgan b endi km ga teng x kvadrat bo'ladi C va d ni ko'paytmasi bo'lingan demak 2 minus xni kvadrati endi bu tenglamani ishlash kerak bu tenglamani ishlash uchun ikki tomonni ham ildiziga olsak bo'ladi ya'ni soddaroq ko'rinishga keltirish uchun birni ili bir chiqadi x kvadratdan x ikki minus ixsni kvadratidan ikki minus x chiqadi ya'ni kvadratlari qisqarib ketadi endi ikki minus x barobar ixga bu degani ikki barobar ikki kga degani x barobar birga degani x teng birga x agar birga teng bo'lsa demak o'n besh sekund ichida bir mol modda reaksiyaga kirishdi degani bir mol modda reaksiyaga kirishadi o'n besh sekundda bizga oltmish sekundda qancha reaksiyaga kirishini topishim kerak chunki bu bir minutda reaksiyaga kirishadigan bo'ladi oltmish sekundda demak to'rt mol modda reaksiyaga kirishadi to'rt mol modda reaksiyaga kirishadi bu degani ellik gradusdagi tezlik to'rt mol taqsim litr ko'paytirilgan minut degan bu mol emas konsentratsiyaa chunki bu yerda mayar berilyaptiku mana ikki mayяr ya'ni bu 2 mol taqsim litrda bu yerda chiqqan 1 mol taqsim litrda muvozanatda qolgan 1 mol taqsim litrda va mana bu bu yerdagi bir mol taqsim litr to'rt mol taqsim litrda o'shan uchun mol taqsim litr minut bo'ldi chunki bizga dastlab konsentratsiya berilgan edi endi ushbu qiymatni ellik gradusdagi tezlikni o'ttiz gradusdagi tezlikka o'tishim kerak bu uchun menga gamma berilgan demak 2 ni darajasi ellik minus o'ttiz taqsim o'n barobar bu yerda chiqadi yigirma yigirmani nolga bo'lsam ikki ikkini ikkinchi darajasi to'rt to'rt marta kamayadi o'ttiz gradusda tezlik kamayadi ellik gradusdagiga qaraganda chunki temperatura pasayyapti endi to'rt mol taqsim to'rt mol taqsim litr ko'paytirilgan minut ellik gradusda buni to'rtga bo'lsam bir mol taqsim litr ko'paytirilgan minut qoladi bu o'ttiz gradusda demak bu o'ttiz gradusdagi tezlik s variant